TikTokda nashr qilinishi bilan Omil Allamjonovda siyosiy ishtaha paydo bo'ldi deb ayta olamizmi? Qamalasan bir kun kelib deyishga. Muammolar ichida siz duch kelganingiz eng kattasi qaysi edi? Zakovatchilar va intellektual yoshlar Komil Allamjonov yoki Saida Mirziyoyeva uchun bu yer to'planmaydi. O'zbekistondagi matbuot kurashchisi o'laroq Ozodlik radiosidan haqiqni olib tashlanishini tarafdorimisiz? Qora satrlar ochilishi bu meni ichki o'zimni hissiyotlarim bilan bog'liq. Bu lavozimdan nega ketganingizni sabablarini aytib bera olasizmi? Endi Gulnora Karimovani ham qilmagan ish qolmagan ekan-da. Azizlar, BBC'ning bugungi mehmoni milliy mass-mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi vasiylik kengashi raisi Komil Allamjonov. Janob Allamjonovning qalamiga mansub noodatiy nomdagi Allamjonov aybdor nomli kitob bugun O'zbekistondagi jamoatchilik faollari va yoshlar o'rtasida keng shov-shuvlarga sabab bo'lmoqda. Aksar o'quvchilar kitobni yozilganidek yoshlarni ruhlantiruvchi emas, balki yosh bo'lishiga qaramasdan bir qancha yuqori lavozimlarni egallashga ulgurgan insonning mamlakatning siyosiy hayotiga chizgilari o'laroq qabul qilmoqda. Komil aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Endi bugungi suhbatimizga siz taqdim etgan kitob sabab bo'layotgan ekan, savollarimni shu kitobga bog'liq ravishda boshlasam. Aytganimdek, ko'pchilikni hayratda qoldirgan tarzda kitobni noodatiy nomlagansiz. Allamjonov aybdor. Nima uchun aybdorligingizni imkon qadar atroflicha tushuntirishga harakat qilgansiz kitobda? Lekin bir savolga oydinlik kiritib o'tsangiz, nima uchun aynan bugun bu kitobni nashr qildirmoqdasiz? Avvalambor suhbatga taklif qilganingiz uchun rahmat. Bu kitob aslida 1.5 yil oldin yozish boshlangan. Aynan pandemiya davrida hammamiz uyda o'tirgan paytimizda bu kitobni boshlash fikri paydo bo'lgan va uni yozishni boshlaganman. Va aynan nima uchun hozir deganda, birinchidan bu yil yoshlar yili, yoshlarimizga juda ko'p ana shunday yo'l ko'rsatadigan, o'zini hayotini tanlashida fikr yuritayotganlarga ayni damda hozir shu foydali bo'ladi deb o'yladim. Bundan tashqari hozir yoz fasli. Yoz faslida o'zingiz xabaringiz bor, ko'pchilik maktab bitiruvchilari turli oliy ta'lim yo'nalishlariga yoki bo'lmasa hayot yo'lini tanlashga, hayotga endi ilk qadam qo'yishni boshlashadi. Aynan shu paytda bu kitobni o'qigan holda meni hayotimda, meni boshimdan kechirgan o'sha voqealar, holatlar va turli yaxshi yoki bo'lmasam og'ir kunlarni ko'rgan holda o'zlariga azgina bo'lsa-da tajriba, o'zlariga azgina bo'lsa-da yo'nalish olishlariga yordam beradi degan maqsadda aynan shu yili va aynan yoz faslida buni chiqardik. Suhbatimizga tayyorgarlik ko'rish jarayonida o'zim ham kitobni o'qib chiqdim va qolaversa o'qib chiqqanlarning fikrlari, taqrizlari bilan imkon qadar kengroq tanishishga harakat qildim va bu tanishuvlar chog'ida bir qarashga juda ham ko'p duch keldim. Bu qarashlarda bu kitob yoshlarga motivatsiya berishdan ko'ra mamlakat siyosiy sahnasidagi o'z ta'sirini yanada kengaytirish istagida bo'lgan insonning yozganlariga o'xshaydi degan ma'no bordi. Haqiqatdan bu kitobni nashr qilinishi bilan Komil Allamjonovda siyosiy ishtaha paydo bo'ldi deb ayta olamizmi? Bu kitobdan siyosat qidirish kerak emas. Bu kitobda hech qanday siyosiy motiv yo'q. Bu kitob, yana bir marta aytib o'tdim, bu memuar ham emas, bu kitob motivatsiya. Chunki juda ham ko'p yoshlarimiz bugun o'z hayot yo'lini tanlashda turli, mana o'zimizdan boshimizdan o'tkazganmiz, aynan shu maktab bitirish arafasida, maktab bitirgandan keyin hayot yo'lini tanlash ko'pchilik qiynaladi. Qaysi yo'lga kirsam ekan, oliy ta'lim yo'nalishida bir bilim olib, bir sohani egallaymi, hunar egallaymi, yoki bo'lmasam sohani boshini ushlaymi, yoki bo'lmasa umuman tag-tugi bilan O'zbekistondan boshqa davlatga borib yashab, ana shu yerda ishlab, faoliyat olib boraymi degan ikkilanishli bo'ladi. Ko'p yo'llarni tanlashda ochig'ini aytamiz, bugungi kunda baribir O'zbekistonda mani shaxsiy fikrim, ana shunday kitoblarga ehtiyoj bor. Ana shu yerda o'sib, ana shu yurtda turli darajalarga yetish mumkinligini ko'rsatmoqchi bo'ldim. Hech qanday yordamsiz, hech qanday bir ko'maksiz yoki bo'lmasam daldasiz, insonda xohish bo'lsa, iroda bo'lsa, maqsad aniq bo'lsa va tinimsiz mehnat bo'lsa, bu yerda ham katta yutuqlarga erishish mumkinligini ko'rsatmoqchi bo'ldim. Bu yerda hech qanday siyosiy motiv, hech qanday bir
siyosatga bir siyosiy maydonda o'zimni ta'sir kuchimni oshirish uchun bir ishtiyoq yoki harakat degan gaplar, bu hammasi noto'g'ri gaplar. Aytib o'tganingizdek, hech qanday suyangan tog'siz yoki hech qanday tanish bilasiz, mablag'siz ko'p narsaga erishganingizni kitobni bir necha joyida bir necha bor urg'u bergansiz, ta'kidlab o'tgansiz. Lekin kitobingizdan bir tasavvur hosil bo'lishicha 2010-yillarga kelibgina ma'lum darajada boy insonga aylangansiz. Va shu bilan birga deyarli 9 yil mobaynida soliq qo'mitasida, ya'ni davlat ishida erta-yu kech tinim bilmay mehnat qilganingizni ham aytgansiz. Aytingchi, davlat ishida erta-yu kech tinim bilmasdan ishlaydigan odam o'zingiz ta'kidlagandek og'ir yillarda qanday bir muvaffaqiyatli biznesni yo'lga qo'ya olgan bo'lishi mumkin? Bilasizmi, aynan o'sha soliq qo'mitasida ishlagan davrimda mani bosh vazifam bu soliq to'lovchilarni huquqiy bilimlarini oshirish, soliq qonunchiligidagi jinoyatlarni sonini kamaytirish uchun ularni bilimlarini oshirish, ular bilan doimiy ishlash vazifasi bo'lgan. Aynan shu maqsadda biz 24/7 darajasida 24 soat va 7 kun tinimsiz ishlaganmiz. Va bizni asosiy soliq to'lovchilarga ma'lumot beradigan manbalarimiz bu gazeta bo'lgan. Nima uchun? Chunki internet u paytda juda ham bir rivojlanib ketgan emas edi. Telekanallarda bir soliqlarga oid ko'rsatuvlar bo'lardi-yu, lekin u tez paydo bo'lib, tez o'tib ketadi. Ertalabdan kechgacha bosh hisobchilarni malakasini oshirish yoki masalan ularni bilimlarini oshirish bo'yicha ishlash juda telekanal orqali bu narsa qiyin. Eng yaxshi resurs bu qo'llanmalar yoki gazeta bo'lgan. Va soliq qo'mitasida ishlagan paytimda oldimdagi shu maqsadni bajarish uchun aynan shu gazeta tashkil qilingan. Va biz davlat ishchisi sifatida soliq qo'mitasini ishchisi sifatida konsultatsiya berish yoki bo'lmasam o'qituvchilik qilish huquqimiz bo'lgan. Va shu orqali pul topishimiz mumkin bo'lgan. Ya'ni bu pullar qonuniy bo'lgan. Bu pullar albatta. Men bitta narsani shu intervyudan foydalanib aytmoqchimanki, shu hayotim davrida bir marta ham korrupsiyaga yo'l qo'ymaganman. Bir marta ham qonunni buzmaganman. Esingizda bo'lsa bir tekshiruvlar, bir turli bir o'rganishlar o'tkazdi bizani chet ellik do'stlarimiz tomonidan. Lekin bizni qonunchiligimizni bitta ham moddasini buzmaganman. Ammo kitobingizda birinchi prezident Islom Karimov davrida o'zingiz ishlagan, o'zingiz aloqador bo'lgan, o'zingiz ko'rgan deyarli hamma sohada korrupsiya eng yuqori cho'qqida avj olganini aytgansiz. Bunday sohalarda, ya'ni korrupsiya avj olgan sohalarda ishlab turib, o'zingizni qanday qilib korrupsiyadan xoli bo'lganman deb ayta olasiz ishonch bilan? Men juda ham yosh bo'lib kirganman bu soliq idorasiga. Kitobimda ham yozganman, bir marta shunday holat bo'lgan. Bizni tasvirga olish guruhimiz bilan bir bozorni tekshiruv o'tkazilgan, tekshiruvni tasvirga olib efirga chiqaramiz deganda, o'sha bozor.com bozor rahbari meni tanishlarim orqali menga murojaat qilgan. Agarda siz shu materiallarni unutsangiz, shu bo'lgan tekshiruvga ko'z yumsangiz, biz sizga yangi Nexia'ni kalitini beramiz deyishgan. To'g'risini aytaman, men bir 20 yoshli bola edim u paytda, qiziqganman. Nexia mashinasi u yillari juda ham bir haligi bir luxury mashinalarning qatoriga kiradigan mashina. Nima qilishimni bilmaganman. Bir tomondan og'im kelgan, ikkinchi tomondan qo'rqqanman. Keyin to'g'ri qo'mita rahbariyatiga kirib so'raganman. Hozir endi eshitish bu kulgili tuyulishi mumkin, lekin men yosh bo'lganman. Kirib mana mana shunaqa bozorda tekshiruv o'tkazildi. Men borib uning tepasida turib tasvirga oldirtirdim hammasini. Hozir menga shunaqa tanishlarim chiqyapti. Agarda shuni unutsang, senga mana mashina beramiz deyishyapti. Nima deysiz? Olaymi deb so'raganman. Shunda ha, olgin deb aytishgan. Hayron bo'lganman. Faqat qamalasan bir kun kelib deyishgan. Qanaqa qilib hech kim bilmaydi-ku deganman. Yo, sen shunaqa deb o'ylaysan. Hozir men nima deb o'ylaysan? Bozor.com senga bu porani bergandan keyin uyga bor tinch uxlaydi deb o'ylaysanmi? Uyga boradi, kayfiyati yomon, rasvo kayfiyatda keladi, ayoli chiqib keladi. Dadasi nima bo'ldi desa, "Eh, bu soliqchilarni dastidan kunimiz o'tmay qoldi. Yana bitta mana respublikadan Allamjonov degani kelibdi, press-lujbasidan."
hamma yon tasvirga oldirib ketdi. Oxiri bitta Nexia berib qutuldim deydi. Faqat hech kim yetmagana deydi. Yo, bo'ldi, dast to'g'ri, voy basharasi qursin, voy qarg'iydi, nima kelsa og'ziga shuni gapiradi. Turmush o'rtoq ishga ketgandan keyin qo'shnisi bilan suhbat qiladi haligi ayol. Ey dugonajon, ey qo'shni, kecha darsacha bir bekayfiyat keldilar deydi. Ha, nima bo'ldi? Ha, shu bir soliqchilar kelgan ekan, shu katta otganlar deb pulni berib qutilibdilar. Voy, juda yomon bo'pti. Ha, juda yomon. Sim yetmayman. Yo, hech kim yetmayman. U borib turmush o'rtog'iga yetadi. U borib o'zini tanishlariga yetadi. Shunaqa borib, informatsiya yetib boradi kerakli joylarga. Keyin bir kun sen qo'lga tushib qamalib ketasan. Agar shu taqdirga rozi bo'lsang, og'irgin deilgan. U menga juda ham katta maktab bo'lgan. Shu gapdan keyin umuman qonunni buzmaslikka, umuman bir poraga qiziqmaslikka harakat qilganman. Mana shunday tarzda men faoliyat o'tkazganman. Kitobingizda yozgansiz, birinchi prezident davlat boshqaruvi tizimida bo'lib tashlab hukmronlik qil uslubini qo'llagani va bu uslubga o'zingizdan professional faoliyatingizda ko'p bor duch kelganingizni. Aytingchi, ikkinchi hukumat davrida bu siyosiy boshqaruv uslubiga butunlay barham berildimi yoki uning bu siyosiy merosining asoratlari qaysidir darajada saqlanib qolmoqdami? Endi oldingi davr bilan hozirgi davrni solishtirsa, yer bilan osmonchalik farq bor. Juda ham baland farq. Hozir butunlay boshqacha tizim, hozir ko'proq jamoa bo'lib ishlash, aqllikda ishlash, bir yoqadan bosh chiqarish degan to'g'ri boshqaruv siyosati ketyapti bu tomondan. Chunki men u davrni suyagim qotgan bir davr deb hisoblayman, o'zim ko'rganman-da, masalan, chun unaqa hozir unaqa holatlar yo'q, buni komandasi yoki buni komandasi degan narsalar men ko'rmadim. Lekin bu degani muammolar yo'q degani emas. Bu endigina 4 yillik bir o'zgarish, katta bir mashinani 4 yil ichida tubdan o'zgartirib yuborish bu juda qiyin masala, chunki o'zimiz yetib kelamiz har doim kadrlar soni yoki masalan bir ilm bilimlilar soni yetarli darajada emas degan bir payt buni faqatgina ilmlilar bilimlilar qila olishi mumkin. Mass media fondiga kelguningizga qadar, ya'ni bu fond ochilgunga qadar yuqori hokimiyatga yaqinroq bo'lib ishlagan paytlaringiz saroyni ba'zi bir nozikliklari, ba'zi bir muammolari haqida yozgansiz kitobingizda. Endi har bitta davlatda, har qanaqangi davrda ham bu oliy hokimiyatda bunday muammolar, ya'ni oddiy odamlar uchun, jamoatchilik uchun noma'lum bo'lgan muammolar, nozik jihatlar bor bo'lishi tabiiy. Ammo beradigan savolim, o'sha nozik muammolar ichida siz duch kelganingiz eng kattasi qaysi edi va eng muhimi? Endi bu saroy, bu dargoh, bu bir oiladagi gapdi. Har bir oilada o'ziga yarasha bir balandpastlari bo'ladi. Yaxshi jihatlari yoki bo'lmasam nozik jihatlari yoki bo'lmasam bir boshqa bir salbiy tomonlari. Endi bu oilaviy masala. Oilaviy masalani men ko'chaga olib chiqmagan bo'lardim. Prezident qizi Saida Mirziyoyeva va Komil Allamjonov tandemini ko'rishga O'zbekistondagi jamoatchilik allaqachon ko'nikib bo'ldi. Ya'ni jamoatchilik sizlarni juda ko'p ijtimoiy siyosiy hayotda juda ko'p hollarda birga ko'rishmoqda. Aytingchi, hozirgi vaqtgacha, kelguningizgacha Saida Mirziyoyeva sizga qandaydir qalqon vazifasini o'tadimi? Har holda u prezident qizi. Albatta. Saida Mirziyoyevani bizga matbuotchilarga shu yo'nalishga kelishi bu prezidentimizni matbuotga va jurnalistlarga bo'lgan e'tiborini belgisi deb hisoblayman. Saida Mirziyoyeva bilan biz tandemdagina shu bugungi kunga erishgan yutuqlarimizga erisha oldik. Matbuotni 4-chi hokimiyat darajasiga olib kelishga harakat qildik. Matbuot xizmatlarini joriy qilinishi vazirlik idoralarida, matbuotni umuman himoyalanishi, matbuot muammolarini zudlik bilan rahbariyatga yetkazishda va uni hal qilinishda ularning roli katta. Suhbatimizning boshida siyosiy ishtaha haqida gaplashdik. Mana yaqinda Saida Mirziyoyeva bilan birgalikda Zakovat intellektual klubini qaytadan jonlantirdinglar. Lekin hozir jamoatchilikda bir qarash, bir taassurot yurmoqda, ya'ni bu
Saida Mirziyoyeva va Komil Allamjonov Zakovat klubi orqali o'zining tarafdorlari qatlamini shakllantirishga urinmoqda yoki shunga intilmoqda degan qarashlar yuribdi. Bu qarashlarga qanday munosabat bildirasiz? Bilasizmi, Zakovat loyihasi bu yoki masalan zakovatchilar va intellektual yoshlar Komil Allamjonov yoki Saida Mirziyoyeva uchun bu yer to'planmaydi. Ularni birlashtiruvchi kuch bu ilmga bo'lgan intilish, unga bo'lgan qiziqish. Endi biz har bitta shunday harakatlarda agar siyosiy maqsadlarni ko'zlayversak, endi ertaga bozorga chiqib pista sotsak ham bundan ham siyosat ko'rish mumkin. Men bunday fikrlardan qochgan bo'lardim. Bizning asosiy maqsadimiz yoshlarni ilmga tashna bo'lgan yoshlarni birlashtirish, ularni yuziga chiqishini ta'minlash, ularni umuman ilmni trendga chiqarish asosiy maqsad shu. Va biz buni shu Zakovat platformasida qilganimiz. Zakovat o'zi bu yangi loyiha emas, bu 20 yildan oshuv bor loyiha. Bizning milliy telekanalimizda Zakovat ko'rsatuv efir ketib turgan bo'lgan va qaysidir sabablarga ko'ra telekanal reytinglari pasayib ketgani uchun bu ko'rsatuvni efirdan olishdi. Efirdan olishganda Zakovat klubini ta'sischilari menga murojaat qilishdiki, qanaqa qilsak buni efirga qo'ysak bo'ladi degan taklif bilan chiqishdi. Keyin ular bilan suhbat jarayonini qarasam, bu klubga men o'yladim, bu oldin bilardimki, shu ko'rsatuvni o'zida bir 15 ta 20 ta odam bu ko'rsatuv bilan shug'ullanadi desam, Zakovatni Toshkent shahrining o'zida har hafta minglab yoshlar turli kafelarda o'zligi pul tashlashib, o'zligi to'planishib shu o'yinlarni o'ynashar ekan. Xuddi shunaqa viloyatlarda. Bundan tashqari qarasam Rus ligasi bor ekan. Rus ligada ham bir 2000 ga yaqin odam doimiy ko'rishib o'ynab turishar ekan. Lekin ularni birlashtiradigan, ularni bir nima deydi, doimiy yana ham bir qiziqtiradigan bir homiy bo'lmagan. Shundan keyin shu fikr paydo bo'ldiki, kerakli agarda shuning potensial katta loyiha bo'lsa, ilmga tashna yoshlarimiz shunchalik bo'lsa, ularni yuziga chiqaraylik, sonini oshiraylik, ilmga bo'lgan qiziqishi yoshlarda kuchaytiraylik deb biz bu ishga qo'l urganmiz. Bu yerda bir tarafdorlarimizni shakllantirish yoki bo'lmasa boshqa hech qanaqa ortiqcha maqsadi yo'q. Oxirgi paytda Saida Mirziyoyevani ijtimoiy siyosiy sohada olib borayotgan ko'p harakatlari olqishlanayotgan bir paytda uning ayrim masalalarda ilgari surayotgan tashabbuslarini Gulnora Karimovanikiga o'xshatishlar ko'payib bormoqda. Saida Mirziyoyevaning ijtimoiy siyosiy hayotdagi eng yaqin maslakdoshlaridan biri sifatida ko'rilasiz. Shunday bir shaxs sifatida bunday qarashlarga nisbatan qanaqa munosabat bildira olasiz? Bilasizmi, biz juda ham ko'p bunaqa tanqidlarga duch kelamiz. Endi Gulnora Karimovani ham qilmagan ish qolmagan ekan-da. Nima ishga qo'l ursak, o'sha ishda albatta Gulnora Karimov o'tib ketgan bo'ladi, bir iz qoldirib ketgan bo'ladi. Endi Gulnora Karimova bu ishlarni qildi yoki bu ishni qilgan ekan deb yangi loyihalar paydo bo'lsa, yangi g'oyalar paydo bo'lsa, o'zimizni tiymaymiz. U davr o'zini davri edi. Bu davr o'zini davri. U paytdagi xatolar bizga ko'proq bu yo'lda xato qilishimizga yoki masalan ularni qilgan xatoliklari bizga bir ko'rgazma aslida. Biz shu xatolarni qilsak, shuki shu loyihalarni shunday xatolik bilan qilsak, qanday oqibatga olib kelishini ko'rganmiz. Bu bizga saboq bu. Lekin yo'limizni adiga bir qaytarishga yoki bo'lmasa biron bir yaxshi, bir chiroyli, foydali jamiyat uchun, odamlar uchun foydali bo'lgan loyihalar chiqqanda, voy shuni bir paytlar Gulnora Karimova qilgan ekan deb undan to'xtamaymiz. Mamlakatning siyosiy sahnasida, nafaqat mamlakatning siyosiy sahnasida, balki xalqaro maydonda ham O'zbekistondagi matbuot va so'z erkinligi uchun kurashchi o'laroq tanildingiz. Bir vaqtning o'zida o'zingizni kitobingizda Ozodlik radiosi haqida ayrim fikrlarni ilgari surgansiz. To'g'ri, Ozodlik radiosi uzoq yillardan beri juda ko'p tanqidlarga tutib kelinadi, lekin shu paytgacha Ozodlik radiosi biror bir noto'g'ri ma'lumot tarqatgani yoki yolg'on yangilik berganini hech kim sudda, mahkamada isbotlagani yo'q. Siz O'zbekistondagi matbuot kurashchisi o'laroq Ozodlik radiosidan taqiqni olib tashlanishini tarafdorimisiz? Men bu masalaga ko'p marta to'xtalganman, o'zimni chiqishlarimda ham, shu Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotidagi bo'lgan uchrashuvlarimda ham hammasi aytganmanki, bizni
bosh maqsadimiz qonuniy, xolis va turli matbuot uchun belgilangan haligi talablar bor, belgilangan normalar asosidagi matbuotni shakllantirish. Ozodli radiosini bir yili rahbarini shu vitse-prezidenti kelgan o'rinbosari uchrashuvga men aytganman shunda. U ham bir akkreditatsiya so'rab yordam so'ragan edi, bir o'zini bu yerdagi byurosini ochish masalasini so'ragan. Men aytganmanki, keling hamkorlikda ishlaymiz. Keling siz o'zingizni muxbirlaringizni menga familiyatini bering, nomerini bering. Men shu matbuot xizmatimdagi xodimlarim bilan bog'lab qo'ying. Keling xolislik prinsipi asosida ishlaylik. Mana masalan BBC xuddi shunaqa ishlayapti. Shuning uchun ham mana akkreditatsiyalari bor. Bemalol yuribdi. Xohlagan mavzusini yoritadi, hech kim bir to'siq yo'q. Mana masalan sizga bitta savol, mana siz ham hamkasblaringiz BBC xizmatini jurnalistisiz. Ma'lumot olish uchun o'zini xavfsizlik tizimi xodimi deb tanishtirish bu to'g'rimi yoki noto'g'rimi? Ochig'ini aytganda men bugun bu joyga intervyu olish uchun kelganman, lekin jurnalistik etika tomonidan qaraganda bu narsa noto'g'ri. Yoki bo'lmasa Vazirlar Mahkamasining xodimi sifatida o'zini tanishtirish, yoki masalan prezident devoni xodimi sifatida tanishtirish bu noto'g'ri. Nega shunday hollarda uzr gapingizni bo'lganim uchun O'zbekiston rasmiylari Ozodlik radiosini sudga bermaydi. Bu gapim bilan sudga berish kerak demoqchi emasman. Faqatgina shu paytgacha Ozodlik radiosi bunday amallarni qilgani yoki yolg'on ma'lumotni tarqatgani uchun hech kim uni aybini sudda isbotlamagan. Bilasizmi, sudga bermaganmiz-ayu, chunki men o'zim matbuot himoyachisi bo'lib turib, uni sudga berishim olib borayotgan o'sha paytdagi tashkilotimiz siyosatiga to'g'ri kelmasdi. Lekin biz bu ma'lumotlarni olib, Ozodlikni rahbariyatiga berdik. Amerika Qo'shma Shtatlarining elchisini qo'liga berganman. 60 betli butun mana shu o'zimiz e'tirozlarimizni, o'sha audiolarni, ana shunday holatlarni Ozodlikda tekshiruv o'tkazildi. Amerika Qo'shma Shtatlaridagi ularni asosiy idorasi, yuqori turuvchi idorasi tekshiruv o'tkazdi va bizga xat keldi, qoidabuzarlik topilmadi deb. O'sha paytda Ozodlikni rahbariyati kelganda men aytganman, keling siz biron bir ma'lumot olsangiz, O'zbekiston tomonidan men sizga mas'ul bo'laman. Men sizga xodimlar biriktirib so'ring, xolislik uchun. Mana masalan BBC 3 ta odamdan ma'lumot tasdiqlamaguncha u narsani yoritmaydi. Nimaga sizlar unaqa qilmaysizlar? Yoki masalan Amerika ovozi mana ular ham tanqid qiladi, ishlayapti. Egalar bir-ku. Nega ikki xil siyosat? Chunki Amerika ovozida men bir eshitganman, ular redaksiyasida matbuot bilan bog'liq barcha prinsiplar qat'iy rioya qilinishi jiddiy nazorat qilinadi. Bu yerda o'zbek xizmatida Ozodlikning boshqa xizmatlari bemalol kirib ocha olasiz, bemalol ko'ra olasiz, lekin o'zbek xizmatida mana shunday ozgina qitmirliklar bor. Bu degani ular ochilish kerak emas, bu degani tanqidga bizni ko'tara olmaymiz degani emas, lekin O'zbekiston o'zini, xalqini, aholisini turli noto'g'ri yoki bo'lmasa yolg'on informatsiyalardan yoki bo'lmasam kampaniyalardan himoya qilish ham kerak. Shuning uchun ham bu davlat tashkilotlari bor, matbuot bilan ishlaydigan. Shuning uchun ham bu qonunlar yaratiladi. Shuning uchun ham etika, jurnalistika degan narsalar. Agar bu narsalarga rioya qilinmasa, qonunlarni nazar pisand qilmasa, uni beraversa, unda qonunlar nimaga kerak? Masalan, bir muammo bo'ldi, bir boshqacha talqinda intervyuni yozib olib turib, boshqacha montaj qilib berishyapti. Bu mantiqqa to'g'ri keladimi? Bu etikamizga to'g'ri keladimi? Bu bizni jurnalistlarni, matbuotni olib borilayotgan haliga bir yo'nalishi, umuman prinsiplarga to'g'ri keladimi? Desa, hamma yo'q deydi. Shuning uchun mani qat'iy pozitsiyam bo'lganki, kelinglar oldin shu narsani to'g'rilaylik. Shu narsani oldini olaylik. Keyin bemalol. Mana masalan, men BBC ga ham bemalol kirib chiqdim. Xodimlar bilan tanishdim. Hammasi o'zimizni qora ko'zli. Hammasi bilan bir gaplashsangiz, aniq bir to'xtam kelsa bo'ladi. Gaplashsa bo'ladi. Masalan, men Ozodlikka ham borish xohlagan bo'lardim. Ozodlik bilan ham hamkorlikda ochiq yuz bilan ochchasi gaplashgan bo'lardim. Albatta xolis, bir kuchli jurnalistik materiallar ko'p ularda ham bor. Uni inkor etish noto'g'ri bo'ladi. Lekin mana shunday materiallarni borligi va ularga nisbatan hech qanday bir chora ko'rilmaganiga hozirgi Ozodlik bilan hech qanday hamkorlik yo'q deb hisoblayman. Suhbatimiz mana matbuot erkinligiga ulanib ketdi. Bugungi kunda ayniqsa joriy yil boshidan beri O'zbekistonda bir qarash paydo bo'lgan, bu
faol jurnalist, blogerlar yoki umuman jamoatchilik faollari o'rtasida, ya'ni mamlakatda so'z va matbuot erkinligi bilan bog'liq vaziyat orqaga ketayotgani to'g'risida qarashlar paydo bo'lmoqda. Qanday munosabat bildirasiz bunday qarashlarga? Endi bilasizmi? Hamma narsa bosh maqsadga va bosh yo'lboshchiga bog'liq. Prezidentimiz har chiqishlarida matbuot ochiq, erkin va orqaga yo'l yo'q deb aytdilar. Bu eng bosh siyosiy yo'nalish. Amalda bu narsada muammo bo'lishi bu tabiiy, chunki bu kurash. To'g'ri gap hech qachon haligi tuqqaning ham yoqmaydi dedi-yu, hech qachon bir to'g'ri gap haqiqat bir yoqimli bo'lmaydi. Shu kurash jarayonida turli holatlar, turli haligi bir noxush holatlar, jurnalistlar bilan bo'ladigan turli holatlar bizning jahondagi indekslarimizga ta'sir qilib, bu yil misol uchun bitta orqaga ketdik. Lekin undan oldingi yil 3 ta oldinga ketgandik. Endi haligi musulmonchilik asta-sekinchilik bilan dedi-yu, eng asosiysi biz oldinga ketyapmiz. Qanchalik jurnalistlarimiz qo'lini tushurmasin, qanchalar ular haligi bir tushkunlikka tushmasin, hamma narsa solishtirganda ma'lum. Agarda bizni jurnalistikani rivojlangan davlatlar, o'sha Yevropa yoki bo'lmasam Amerika Qo'shma Shtatlari bilan solishtirsa, ha, biz ancha orqadamiz. Lekin biz oldingi O'zbekiston bilan solishtirsak, biz juda oldindamiz. Qaysi nuqtadan qarashga bog'liq hamma narsa. Shuning uchun men aytamanki, biz eng asosiysi qo'limiz tushirishimiz kerak emas. Qiyin bo'ladi, oson bo'ladi deb kim gapirmagan. Chunki amaldorlarimiz, umuman ko'proq ular bilan agar muammo bo'layotgan bo'lsa, ochiq gapirish hech kim o'rganmagan, lekin hamma narsa ochiq gapirilyapti-ku baribir. Muammolar ko'tarilyapti-ku. Ha, qiyin bo'lyapti. Bosimlar bo'lyapti. Oson emas. Qayerda osonlik bilan erishilgan bunday islohotlar? Qayerda bu narsa osonlikcha oddigini bittagina gap bilan bo'lib ketgan? Yo'q. Bunga metin iroda kerak, tinimsiz mehnat kerak. Qat'iyatli, qaysarlik kerak va to'g'riga qarab yurish kerak. Mana hozir bizning suhbatimiz O'zbekistonda TikTok va Twitter kabi ijtimoiy tarmoqlar taqiqlangan kunlarga to'g'ri kelmoqda. Bundan avval mamlakatda Facebook, YouTube kabi tarmoqlar bloklanganda intervyularingizdan birida bu amallarning ortida yuqori rutbali ayrim amaldorlar turganini tilga olib o'tgan edingiz. Bu safargi taqiqlarga nima sabab bo'layotgan bo'lishi mumkin? Rasmiy izohdan tashqari. Yo, endi bu safargi taqiqlarning hammasi juda ham oddiy. Personallashtirish to'g'risida qonun qabul qilindi. Bu qonunga asosan O'zbekiston fuqarolarining ma'lumotlarini o'zida saqlovchi bo'lgan turli ijtimoiy tarmoqlar, to'lov tizimlari O'zbekistonga tegishli bo'lgan qismini O'zbekiston hududiga olib kelish talabi qo'yildi. U talabga rioya qilmagan kompaniyalarga nisbatan choralar ko'rilmoqda. Endi bu qanchalik ertaga natija beradi, maqsad o'zi nima va nimaga erishiladi va nimaga erishmoqchimiz degan savollarga men javob bilmayman. Men bu bo'yicha o'zim intervyularimda ko'p gapirganman, bu narsa bo'yicha o'zim fikrlarimni aytganman. Endi faqat kuzatamiz. Kitobingizda prezident matbuot kotibi lavozimida ishlagan paytingizda xizmatni ancha jonlantirganingiz haqida gapirgansiz. O'sha vaqtlarda prezidentning jurnalistlar bilan jonli muloqotini tashkillashtirishga qandaydir harakatlar qilgansizmi? Bilasizmi, biz prezident matbuot xizmatida faoliyat yuritganimizda juda ko'p narsani boshidan, noldan boshlash kerak bo'lgan. Ko'p masalalar bo'lgan, ko'p loyihalarni amalga oshirish kerak bo'lgan va amalga oshirdik ham, lekin men bu masalaga yetib kelmadim, ulgurmadim. O'zingiz aytgandek, prezident yuqori minbarlardan turib matbuot erkinligi O'zbekiston uchun suv va havodek zarurligini ko'p bor ta'kidlab keladi. Shu lavozimda ishlagan, ya'ni prezident matbuot kotibi lavozimida ishlagan bir inson sifatida umuman O'zbekistondagi matbuot siyosatiga katta ta'sir ko'rsata oladigan bir shaxs sifatida qanday fikrdasiz? Nima uchun haligacha prezidentning jurnalistlar bilan jonli muloqoti tashkillanmay kelmoqda? Endi jonli muloqotni har xil turlari bo'ladi. Masalan, jonli muloqotlar o'zi hozir boshlandi. Ko'rgan bo'lsangiz, jurnalistlar bilan uchrashuvlar bo'lyapti, jurnalistlar bilan suhbatlar qilinyapti. Asta-sekin bu narsaga kelindi. Endi bu narsa uchun endi men hozir javob berishim qiyin, chunki bu masalaga mas'ul bo'lgan shaxslar bor. Menimcha ular ko'proq va to'liqroq ma'lumotni bera olishsa kerak. O'zi prezident matbuot kotibi lavozimida nega ketganingizni sabablarini aytib bera olasizmi? Sog'lig'im tufayli. Kitobingizda ayrim amallaringiz tufayli sobiq Milliy xavfsizlik xizmati va Ichki ishlar vazirligining
qora ro'yxatiga tushib qolganingiz haqida yozgansiz. O'zi bu ro'yxat qanaqa ro'yxat va unga tushganlarning ahvoli nima kechadi? Endi bu majoziy ma'nodagi o'xshatish bu. Bu aynan bir ro'yxat, bir jurnal tutiladi deb o'ylamayman, lekin o'sha paytda endi hayotimda ko'p muammolar bo'lgan va shu muammolar bo'lganda har xil signallar qabul qilganman, turli bir tahdidlar bo'lgan. O'sha paytda kelib chiqib, kechirmalarimdan kelib chiqib yozganman u narsani. Hozir bermoqchi bo'lgan savolimni o'zi aslida suhbatimizni boshrog'ida berishni juda ham xohlagandim, lekin menimcha endi o'rni keldi. Biz o'zingizni tabiringiz bilan aytganda Komil Allamjonovni prezident bo'lishga maqsad qilish yoki hech bo'lmaganda orzu qilishda ayblay olamizmi? Yo'q. Menda siyosiy ambitsiyalar yo'q. Bu juda ham har bitta kitob yozgan odam, har bitta bir yangi loyihalarni amalga oshirgan odam albatta bu prezidentlikni orzu qilib qilmaydi bu ishni. Hammaning o'zining maqsadi bor. Mana masalan, meni hozirgi bosh maqsadim shu yoshlarni ilmga jalb qilish. Ikkita narsa kerak. Bugun jamiyatimiz rivojlanishi uchun va oyoqqa turishimiz uchun yo yoshlarimiz yo bilimli bo'lish kerak, yo hunarli bo'lish kerak. Har bitta kitob yozgan odam, yoki biz har bitta bir zakovatga o'xshagan bir katta loyihalar qilayotgan odam siyosiy ambitsiya bilan yashayveradigan bo'lsa, bu bilasizmi, hammani dunyo qarashi, hammani xohishi har xil, hammani maqsadi har xil. Menda unaqa ambitsiya yo'q. Mana bundan bir necha yil avval Turon 24 sayti tashkil qilingan edi va kitobda albatta buni ham tilga olib o'tgansiz. U joyiga O'zbekiston matbuotidagi, matbuot sahnasidagi eng yorqin yulduzlar yig'ilganini ham ta'kidlagansiz va bu sayt shaxsan meni esimda bor, haligacha juda ham bir dabdaba ovozlar bilan ochilgandi. Negadir bu saytning umri u qadar uzoqqa cho'zilmadi va bu haqida haligacha aniq bir to'xtamlar yo'q. Va bundan tashqari kitobingizda qoraga bo'yalgan joylarida go'yoki ijtimoiy tarmoqlarda ochib o'qishganday bo'lishgan va u joyda Ixtiyor Abdullayevning nomi zikr etilgan. Nima uchun Turon 24 sayti yopilib ketgan edi? Turon 24 sayti o'zi juda ham bir ambitsiozni biraligi bir loyiha edi. Aytganingizdek, haqiqatda u yerda juda ham kuchli mutaxassislar to'plandi, lekin albatta u yopildi. Sabablari bor. Turli endi talqinlar ham bor-ku. Endi uni yozishga yozdim-u, lekin o'chirib qo'yganimni sabab shuki, hali men ikkilanishlarim bor. Sabablarni e'lon qilishdi. Qaysi ma'noda? Xato qilib qo'yishdan yoki bo'lmasam kimdir nohaq ayblab qo'yishdan qo'rqaman. Taxminlarim bor, ishga kechinmalarim bor. Hali bu yana bir oshkor qiladigan darajada hali shakllangani yo'q bu narsa. O'sha kun kelganda albatta gapirib beraman buni. O'sha qoraga bo'yalgan satrlarning tagida bu gaplarni oshkor qilishning hali mavridi kelmadi degan mazmunda yozib qoldirgansiz. Qachon kelishi mumkin shu qora satrlar ochiladigan davr? Qora satrlar ochilishi bu meni ichki o'zimni hissiyotlarim bilan bog'liq, ichki kechirmalarim bilan bog'liq. Haligi aytaman-ku, ikkilanishlarim bor, bir solishtirish, taqqoslash, bir o'ylash hali jarayondaman. Shunga to'liq amin bo'lib 100% bexato to'g'ri yo'lim shu, to'g'ri fikrim shu degan kunim buni e'lon qilaman. Ya'ni bu qora satrlarning ochilishi mamlakatdagi siyosiy vaziyatga bog'liq emas. Yo'q. Siyosiy vaziyatga bog'liq bo'lganda bu narsani yozmay qo'yardim. Yozib ustidan o'chirib qo'yish bu faqatgina o'zim bilan bog'liq. Bu taqdim etgan kitobingizni prezidentga ham taqdim qildingizmi? E'lon qilgan kitobingiz. Bilasizmi, bu kitob agarda o'sha darajada qiziqish uyg'otsa, ularni darajasida bir nazarga tushib, shunga qiziqish paydo bo'lsa, men bundan faqat baxtli bo'laman.